Assalom, gruppadoshlar. Yana bir komplektimiz bitdi. Yana Xudo xohlasa. Bu Samarqandda Aslan va Mahinur uchun спальный komplektlarimiz, kristal tovari, кружева si qimmat, кружева dan ajoyib. 1 500 000 shuni shunday turishi, ikki baloshi, ikki takasi, ikkalamli ko'rpa, hammasi bitishi 1 500 000 bo'ldi. Hozir qistoq mun chiqarib beryotirmiz, bunday tashlab, спальный tashlab olib bo'lmay. Hozir ketib botirlar. Заказ lar bo'lsa, yozaverasizlar, tez tikib berishga harakat etamiz. Agar sunnat to'yi bo'ladimi, galin to'yi bo'ladimi, to'ydan 10 kun oldin заказ etsangizlar, nima bo'lsam bitadi aytgan kunlaringizda. Undan keyin.